assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar youtube ishqozlari va qo'y ishqozlari. mana bugun haftaning chorshanba kuni 13 yanvar biz farg'ona viloyati qo'qon shahridamiz kim esida bo'lsa bu yerdan oldin syomka qilgandik. bugungi video syomkamiz qo'y boqish sirlari va e, sotiladigan bo'g'oz qo'ylar ishqozlari bo'lsa urug'likka qo'chqorlar shular haqida qo'ldan kelgancha video syomka qilib qəqə qəqə yoritib berishga harakat qilamiz videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa video syomkаmizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz ekraningizni o'ng tomonida pastki tarafida qizil подписаться tugmasi bor o'shani bir marta bossangiz bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz qani bizdan yiroqlashmang videoimizni oxirigacha ko'ramiz degan umiddamiz поделиться qilib iltimos qo'yish ishvozlaridan bizni ashaddiy muxlis akalarimizdan ukalarimizdan opa singillarimizdan поделиться qilib boshqa guruhlarga ham shu siлкаsini yuborib juda ham xursand bo'lgan bo'lardik hozir biz sizlarga hammasini bir boshdan yoritib berishga harakat qilamiz qo'ylarimizni xudo xohlasa bitta bitta bog'ozlari bor ekan tuqqanlari egizaklari hammasida mana qanaqa qo'yni boqishyapti qishni oyida qanaqa boqish kerak yozda qanaqa boqish kerak shularni xudo xohlasa yoritib berishga harakat qilamiz bu yerda qo'chqorlar yemdagi katta qo'chqorlar urug'likka naslchilikka qo'chqorlar bor juda katta qo'chqorlar ekan hozir biz tashqariga olib chiqamiz yorug'roq g'ov qilishibdi akamiz особый o'sha yerdan syomkа qilib birma bir chiqarib ko'rsatamiz laykeni ayamanglar biz boshladik hurmatli obunachilar <laughs> mana video syomkamizni boshladik xudo xohlasa mana akamiz uyda oldiga g'ov qilishdi kim eslagan bo'lsa mana g'ov Bo'g'oz bu qo'ylarimizni qo'yadigan to'q qorni to'ygandan keyin kun isigan kunlari olib chiqib qo'yib uborish maqsadida qilishdi mana 3-4 kun bo'libdi teraydan buyerda oldin gul ekishadi guldan ham voz kechib akamiz haqiqiy qo'zlari mana joy qilib qo'yishibdi gde to o'nga o'ngga joyga 10 10 ga o'nga o'ndan 10 ga 8 shunaqa chiqsa kerak bu oldin ochiq edi gipsokardonla to'sishib qo'yga joy qilishdi mana qo'ylarimiz chiqishni boshlashdi прогулкаga chiqishyapti mana ichida egizak tug'aydiganlar ham bor ekan egizak tug'ibdi sotishibdi yana bittasi egizay bor ekan hozir ko'ra hammasini ko'rsatamiz ana qo'ylarimiz joyni zo'r ularni ham, qilibsizlarna kiradigan qilib bir biriga ana mana qo'ylarimiz bular hammasi endi yaqini qanaqa uzog'i qanaqa bu qo'ylar tug'ish kecha boshladi, ham bittasi to oldin tug'ishni boshladi ha oldi tug'ishni boshlagan Xuddi xohlasa oshib borsa uzog'i yigirma kun fe, 1 oygacha o'shani orasida tug'iydigan qo'ylar kech fevralmi kech keç, fevralgacha tug'aydigan qo'ylar Gülü, <laughs> juda katta qo'ylar <laughs> ekan mana bu qo'ylarni bu qirg'izistondan kelgani ham bor ekan Tojikistondan ham o'zimizni shetdan nima terilganlari ham xullas jaydarisi ham bor nimasi ham bor ekan toza 100% foiz hisori bo'lmasa ham hisoriga yaqin paroalar sariq ham juda katta qo'y ekan ko'kraklari juda katta ekan mana Mana. Bular nima berib boqyapsi endi xudo xohlasa nechi <laughs> mahal nima yeyapti qanaqa qilib boqilyaptimahikki mahal o'tiydi. mahal yem ikki mahal o't <laughs> ha? yemni qanaqa qilib beradi pishirib beryasizmi ularga hozir yo quruqmi pishiymiz sovuqlaga quruq beriladi beriadi yemda endi nima nimani berasizmi makkani kepekpk kepe, sechka yanta sho'akepek sechka yantax sho'lxa sechka bug'doyni maydasida endi bug'doyni siniqlarini sechka deydi kepek sho'lxa yantaq hammasini maydalangani aralashtirib sal namlab turib berilarkan evet. o'shani ikki mahal yeydimi ikki mahal yeydi ikki mahal nima bor moshpalak beradi ikki mahal moshni nimasidan beradi hozir uni ham ko'rsatamiz mana moshpalakni mana yangicha nima olishibdi nima deydi дрябилка mana shunda maydalanadi mana gaz balon hali kapron hozir ishlamay qolydiana shu kapronlardan qilingan ekan ikki million qanchaga oldimdi esimda chiqib qoldi mana shunda maydalab qilib berilarkan hammasini maydalab turib ikki mahallik bundan berilaran bulari endi qanchadaedi narxi ishvoziga ustida kelishib oamizustda kelhibkelsa a kelinsa oladiganlar telefon qilsin realni oladiganlar keyin boqaydiganlar bo'lsa maslahat berhu hammasihammasia amasiegijak tug'ishi ham mumkin xudo xohlasa qoni kattalarmani zo'r ekan mana shu sari katta qo'ylar <laughs> ekan xullas narxini ustida kelishar ekan hozir narxini aytishsa hamma har xil birov qimmat bir xil kelsa olamiz deyishyapti o'shanga xudo xohlasa ish qilozir telefon qilinsa boqish sirlarini juda ko'pchilik bu akamizdan o'rganib qo'y boqishni o'rganishgan juda ko'pchilik qo'yxona qilishdi o'sha qo'yxona qilganlar kommentariya yozib yuboringlar qo'y boqisilarni akamiz uyiga kelib ko'rib <laughs> ketganlar va mendan nechtasini nomerini so'ragan video davomida nomerlari aytilgan ularga telefon qilib kelishgan xullas barakasini bersin bular bo'g'ozdan mana shu holatda boqilar ekan sechka sho'lxa kepak yana yantag'ni maydalab turib o'sha р o'zi kepak sechka mayda bo'ladi yantag'ni maydalab turib juda namlab turib berilar ekan keyin oshbalakdi maydalab berilar ekan mana shu holatda bularga yengilroq beriladi chunki bular bo'g'oz ko'p berib olsa ham bo'lmaydi etlari ham o'rtacha ekan bo'ldi keyingilarni chiqaramiz endi ham dumbalari ham katta ekan ham semiz yorug' dumbalar hammasi eshiklari ham mana boltkaka qilingan mana bemalol turadida endi bu simlar qiigandan ko'rahozirana keyingilari chiqadi xudo xohlasa mana keyingi sovrovlar chiqadi u jonivor ehtiyot boy? ana yo'g'on qo'yilar ekan bular. bular ham bo'g'ozmi bular ham bog'oz yo'g'on ekana bular ham a bular ham bo'g'oz ekan katta qo'yladi yoshlari qanaqa bularni eng kattasida oltita eng kattasida oltita oltita eng <laughs> oldi 3 uchinchisiga bo'g'oz, a ha bo'lmasa ikkinchisiga boham ikkinchisiga birinchisiga bog'ozlar mana qo'ylarimiz ha muni ham zo'r ekan nimami qachon tug'adi bularni oldin bular ham shunaqami tug'ishni boshlaganmi ha shularni partiyasidan tug'ish. Shular shularn Aha. shularni partiyasidan tug'ish boshlandi uzab ketsa fevralda endi bu endiqirg'izistondan kelgan qochib og'oz o'sha yoqdan kelgan a bular o'ha yoqdan bular ham xuddi o'sha o'sha yo'nalishda ozuqasi o'shanaqa yeyidimio'zi bolar yerini mana tashlab mana yerini mana katta bo'lib ketibdi chalvonlar ana qo'ylarimiz o'sha qirg'izistondan qochib kelgan qo'ylar hammasi shu katta qo'chqonlarga qo'shilgan baquvvat qo'yilar ekanda to'rt burchak ekan buni o'zi ham mana qora ham juda baq'uvvat ekan ikki taish to'rt tish olti tishligi yo'q oltita tishligi yo'q bularnibittay ikktaseng kattaeng kattasi a eng kattasi uchinchisiga bo'loz ekan busouqlarn ichida qo'ylarimiz zo'r ekan mana shunii juda bag'vvat ekan mana qo'ylarimiz keyingi qo'ylarimiz ichida i̇şte bular yani yana bolalar egizakchilari ham bor buni ichida egizak tuqqanlari ham qo'zilar sovluqlar <laughs> hozir hammasini ko'rsatamiz xudo xohlasa buyerga o'sha bu g'ovuimizni qilishdan maqsad o'sha qoni to'yganda havo issiganda olibhqb qo'yib yuborish uchun qilingan mana qo'ylari mana egizakchlarbu bolalar bormi deyman, qashqa kattalari ham yena bolami shular ha ha yana bolalar buni ham katta ikkalasi o'xshab turibdi ozi a keyin n qashqaniki qashqa egizachiniki qaysi egizachinikimana ikkita o'zini yonida turibdiu hammasini bittasi qo'chqorcha yana bolalarni ajratibsizda egizachini qanchaga berasiz ishvoziga gaplashamiz aiqaniq ishqozi ikkalasi egizami shu i buni kattaroq ekan mn bolalar nimabittasi sovuq katta ham qo'chqormi katta qo'chqor buni ham qo'chqor shekilli a ha bu ham qo'chqor mana shu 26 oktyabr tug'ilgan o'rtada yuribdida nd o'rtadagi yana bola qashqalar Ha. mana shu 26 oktyabr 26 oltinchi u qashqaniki qashqaenasi ha qo'chqor buniki o'xshaydia yakka shekilli o'zi ha u sovuqcha Ha. qo'chqorlarimiz bular ena ekan hammasi egizakchi yakka tuqqanlar bular hammasi yosh ekan a birinchisi ikkinchisi ekanda birinchisi hammasi uni ham chiroyli qo'y Chunki u egizachiniki uchinchisi egizachiniki uchinchisi buna qo'yngiz ham katta ekan birinchisishu qo'yingiz juda chiroyli ekan figuralari qashqa birinchisi bu narigi qashqa turibdiyuin bu ikkinchisi ikkinchi boasi anashu mana ikki yarim oylik bola zo'r ketyapti ona ham yana bola shekilli ana turibdiyu o'xshash bolasi sovuq ha ana shu kelasi ha o'xshaydi birinchi balai o'i qo'zi endi ikkita tish bo'ldi quloqlari uzun ekan shu sovluqni yani, ham jkham kashtanka xullas yani. kash mana qo'ylarimiz ham manaqoarlaiham avgustga qochirsa bo'ladigan bo'lb qoldi hammasini bir ikki soatda olib chiqib qo'yib yuborasizmi hamasini etap etab a qo'chqorlar chiqmaydi qo'chqorlar yemdagilar chiqmaydi buzib tashlaylarman qo'ylarimiz mana k ana ma yerda biz kursdoshimiz ham kelishgan mana bu akamizni kanalidan ham ko'rishlari mumkin jasurbek usmonovmidi shohruh usmonov a shohruh usmonov kanali lotin harfida yozilgana lotin harfida shohruh usmonov yozsalarz kanallari chiqadi o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar mana shu akamizni kanallarida mana egizagichilar egiz ishozlar telefon qilinaveradi narxini ustida kelishamiz deyishadi o'tgan safar narxinichiqarganimizda har xil nimalar bo'lgan yani. qimmat arzon degan lekin hammasi sotilib ketib o'pibdi mana boshqa partiya olib kelingan olganingizga nechi oy bo'ldi ikki o uch oy bo'lib qoldi uch oy bo'ldia uch oy bo'ldi ham o videoda masalan hozir mana shu videoni yani mana bu videoni masalan bugun o'n uchinchi yanvar bo'lsa bir ikki oydan keyin telefon qilsak bu qo'zlar kattarib ketgan bo'lsa aytilgan narxga to'g'ri kelmay qolyapti shuning uchun narxni aytmaymiz deyishyapti sotilmay qolsa turaveradi kattab turaveradi masalan hozir egiza egiza qo'ydi uch yarim million baho aytishsa u sotilmay qolsa bir ikki oydan keyin uch yarim million degansiz sa bu ikki yarim uch yarim millionganima bo'lmaydi bolalari ham kattarlib ketadi shuni hisobiga narxini o'sha telefon qilgan paytda kelishaveramiz deyishyaptizcbir haf bir haftalik bo'ldimi egizchilar bittasi jichcha kattaroq bitta jicha kichikroq yana bitta inabali turibdiku ha cho <laughs> o'shai ikkii mana ko'ti kattaroq yuribdi o'sha ikkisabuerga nechta qo'shiqdi mana shu yerga hozirballari i ballarkta o'ttiztadan oshiqd o'ttiztadan oshig'mi ixchamgina yangi tuqqanmi ha qachon tug'di bu kecha tug'ildi kechqurun la bu kecha tug'ildi, kechqurun kechqurunm haligi ashanlar aytdinizu bular tug'ishni boshlaydi deb shularni partiyasida qo'chqar tug'dimi soluq tug'di a nechinchi bolasi ekan bu endi bu ikkinchisi ikkinchisimi to'rttishi bo'libdida to'rttas ikkichisi mana kecha tug'ibdi mana yani, bolasi ozigo'xshagan quloqlari uzun uzun bilano'shayodan qochib kelganda bu keyin qirg'izistondan hammasi o'sha o'shayogidan qochgan katta bitta qochgani yo'q a bitta ham hammada qo'yxonamizga kelsak mana oddiygina qiling o'zimiz terak materiallaridan joyingizga qarab turib katta bo'lsa yana yaxshi joyga qarab turib qilinaveradi mana д eniga bir yarimga uch metr besh metr qilib bo'lib bo'lib qo'yaverasiz ikki metrga qilsangiz yana ham yaxshi bo'ladi yo'l ochlab tashlangan bir metr konteynerdan oxir qilingan yani mana shu holatda boqiladi sovluqlarga особый yem berilmaydi osha yetini ushab turgani asosan ko'proq quruq o't beriladi yem berilmaydi Mana yemini yemin a yemlar tayyorlangan bu sovuqlarnikimi bu mana. sovuqlariki ham urug'i bo'lad yantag'ni urug'i keyin sechka sho'lxa kepay sechka nima deganga bu haligi bug'doyni maydalari sinib ketgan maydasi mana mana shuni sechka deyiladi ichida yomon urug'lari bor o'tlarni urug'i bug'doy oshalar aralashib bu soloqlarga xuddi shu makka qo'shilgan xuddi shuni makka qo'shilgan pishgan bu qo'chqorlarga mana makkani pishirilgan yiriklashib ketadi kan ura qaynagandan keyin o'rikdi danayd bo'lib ketdi bu o'tgan yil quruq makkalarbilan o'tgan yilgi xuddi shuni o'ziga nima qo'shilsa makka qo'shilsa pishganini qishni kunida asosan pishirib bergan yaxshimi aka yozda qanaqa qilib berish kerak pishirib bersiz, bersangiz b pishirib bersangiz Mana. Ay, no'xatga o'xshab ketibdi a iiligini mana shunaqa pishirib beradi masalan 1 kg makka pishirsangiz kamida 2 kg kiloga yaqinlashadi a bir kilomk kilo hmm. bir s uch fa bir paxir nimasini solib turib a xomini man shunga birar uch paxr bo'lyapti mana qozonda i soat o'n ikki soat pishyapti qaynaydiva hr suv tortadi quyaverasiz ustigaquveasiz shishib ketadi kattalashib man manaqili pishildiagi qozonda manaqoplarda yotdiz makkalar сортоvoy makka ekanda bu ham a сортовой ekan mana donlari ham katta katta to'la to'la ekan ichidagi nim ham to'la mana mana shu usulda boqiladi reanimatsion reanimatsiya reanimat. yangi yaxshi bo'lib qolsa qolib Ha, sovuq kunlari роддом ekanda bu roddomda evet. reanimatsiya Reanimatsiya <laughs> reanimat. <laughs> bo'limi <laughs> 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 <Kocukolları gibi> gap yo'q <laughs> mana shu holatda pishiriladi mana. qo'chqonlarga bu pishirib beriladi pishirib berilsa bo'kmaydi qo'y uni ham o'sha iloji boricha <laughs> ko'pchilik o'zini berib qo'yadi ichini o'tkazaveradi o'sha quruq nimaga cho'lxaga nimaga aralashtirib berilsa ichi o'tmaydi ikki mahal yeydimi shu to'rt uchda qancha nechi kilodan yeyapti hozir endi qo'chqorlar ikki kilo tortib berilyaptimi bularga ham qanday nimada? bir paqir yeydi ertalab kechqurun yarim paqirdan bitta yishi. bitta yishi. Ha, yarim paqir ikki kiloda ikkila vesiga qarab berilsa berisaka bitta katta kichiklar Hammasi kattalar hammasi katta bu kichkinaroqlariga jicha ozroq ular bir yarim to'rttalik beshtalikmi beshtalik muna i qulog'i ham juda uzun ekan a manauniki bu tojikiston ana shu mana hozir bularni ham olib chiqasak bir ko'ramiz endi bularni ham yorig'da ko' mana shuni olib hammasini olib ta, 4 tasini olib chiqaylik mana zo'rlarini ochekkadagini olib chiqing mana buni olib chiqing mana shu ham boqvat ekan manomi <mama> ma? mana shu chiroylilarni buno ham zo'r ekan mana baquvvatligini qarangmana qo'chqorlarimiz mana bu tojikistonnikimi manabqirg'izistonni edilboyi mana qo'chqorlarimiz chempion qo'chqorlarimiz olib chiqildi qo'yb yuborildibular tashqariga chiqmagan mana bu tichi nechta buni to'rtta buni kilogrami qancha chiqadi tortilgan yo'qmi yuz tepasida baquvvat aa yuz kilogram tepasida qo'yamiz mana bu qirg'izistonnikimi yo tojikistonnikimi qirg'izistonniki qirg'izistonni qo'chqorlarida mana yuz kil yuz kilodan tepada endi aniq kilogramm hozir buyer tortilgan yo'q ish qovozi buni akalar akala ukalarimiz naslchilikka olsa bo'ladi bu mana, juda baquvvat qo'yila <laughs> bunisini olib kelingchi qanin chempionni bu hali yana kattaroq degan shekilli e bu Dumbalarni qarang buni b ediha kashtanga oxshaydi tichi nechta buni tishi nechta to'rttami buni uchi to'rttatichi to'rtta bu juda yovosh ekan a bosib qo'yagan haydab oman mana haqiqiy raketa dumba mana hisoi tozalardan bu ham yuz kiloga yaqinlashib qolsa kerak a ham soyagi yo'g'on ekana buni keyin nimasi dumbalari o'ziga yarasha tikka turar ekan mana raketa dumba beli ham keng ekan bosiq qo'chqor ekanda jonivor urug'likka naslchilikka mana shu qo'chqorni tavsiya qilaman haqiqiy qo'yish shivozlar bola olgani bo'lsa zo'r sovluqlari bo'lsa mana shu qo'chqorni tavsiya qilaman qo'chqor zo'r ekan buni yurishini qarang mana yuvoshligni qarang mana qo'ylar hozir manov chiqdimi bitta sariq bittasi manovmimanov chiqdi hozir mana eng kattasi qoish mumkinda qolshmaydi hammasini nima deydi chiqargani endi nimanima qiyin ekan olib chiqib olib kirish buni ham zo'r ekan orqaga yuringchi orqaga ko'kraklarini qarang kattaligini juda ko'kragi zo'r ekan mana shu qo'chqorniha u yengilroq bu yengilroqa uzun ekan mana shu zo'r ekan mana shu maqtaganda olib chiqing haligini zo'r deganingizdoqlar man qo'chqorimiz chiqdi eng kattasi 150 yuz ellik kilodan tirik vazni rosa yetilgan variantida mana Buni tishi buni qo'yib Xo'p, yuborveringhu oltitaga ketdi oltitaga sakrab o'tmaydi kattaligini qarang buni mana haqiqiy qo'chqor buni ham mana zo'r qo'y bo'lsa sovluq bo'lsa qo'shgani mana rosa tobuda ekan jonivor dumbalari ham o'ziga yarashgan mana unaqa <laughs> osilchiq <laughs> emas raketa dimma mana buni oti grafmi bu <laughs> bu <Bı> graf manamana qo'chqorimiz tagini birinchi olmadinizda o'tsa ham nima qilib ketadi qo'yib yuoring to'g'ri joyiga chiqib ketdi mana sirkda o'rgatilgan sirkda ham o'rgatilmasa kerak ya'ni jonivor joyiga chiqib qoldi a na <laughs> bir yuz ellik kilodan oshiq ekan qaysi? hali bitta qora chiroylisi bor ekana bitta raketa dumbasi bu yerda 2 3 4 5 tasi mana sariqlardan bor ekan hammasi 100 kiloni tepasida a bular makka bilan aralashma yegandan keyin nima im nimasiea buar nima deydi moshni moshni nimasidan yeydi ekana quruq a bular a bu yemidan keyin yeydi yemidan keyin yeydi a o'sha hali aralashma yemdan keyin mana moshni o'zini o'zi berilar ekan mana Motor oldi, bu balonida kelar <laughs> ekanlar jonivorlar qo'y endi jonivorlar hammani uyida shunaqa qo'yib bo'lsin deganlar bitta laykni bosib kommentariya <mahim> yozib yuboringlar kamida o'ntadan shunaqa qo'chqor <laughs> boqaylik iloyim hammamiz hech qanaqa hid ham yo'q mana taglarini pastdan tozalab turishadi mana yerdan bir qirq santimetr ellik santimetr qirq santimetr balandlikda bir haftada bir tagini tozalab ochib tashlasharka mana pol qilingan mana polda qilingan yurganda nimasi chiqib ketadi birnchi keib olganimizni kim eslasa faqat mana shu yer ichkarida qo'chqorlar bordi metlarda işte, hech narsa yo'q edi keyin keyin ko'paytirishib mana hozir elliktagacha qo'y qilishdi birinchi o'nta o'n bitta qo'y bor edi tojikistonni mana qo'chqorni mana yoshida mana juda ko'krak katta yurishini qarang bi jonivorni элитный элитный nimalardan hisorlardan bu yuzgada pastda yuzga chiqmaydi bu sakson gilo shuni atrofida chiqib qolsa kerak xudo xohlasa quloqlari uzun bo'yni uzun ekan buni bo'yni boshqa qo'chqorlarga qaraganda uzun ekan ko'kragi ham katta ekan a buni mana bu ishi nechta bo'ldi bunih ikkita endi ikkita qo'zi ekanda kalalarian kichkina o'tiribdi bu xolsa bu to'rt ishi bo'lgancha bu gigant bo'lib ketsa kerak bu ham bo'yni uzun ekan buni boshqacha ro ekan qo'chqorimiz bu Tojikistondagi bu ha? tojikiston mana quloqlari uzun uzun bo'yni ningichka, ham bo'yni ham uzun ko'kragi katta mana yurishlari ham otga o'xshab yurar ekana jonivor katta kichigi bir xil edi. o'sha omuxtani to'rt kilidan yeydi bir yarim kilodan uch kilop bular ertalab ikki kilo kechga ikki kilo to'rt kilo bir kunda O katta ham mana ham bir xilda ketadi hazm qilibmi buni ham bo'yni zo'r ekan buni jn uzun ekan mana shu qo'chqor agar nima bo'lsa anshulardan ham katta bo'lib ketsa kerak a olti tishi bo'lsa olti tishi bo'lsay'q sovliq qo'yilgan yo'q hali soliqqi qo'ysangiz yana ham cho'zalab o'sib ketadi qo'chqor zo'r ekan mana bu buni ham mana o'sha naslchilikka ishqozlar bo'lsa tavsiya qilaman mana buni endi so'y yuorgan uvoli lekin naslga zo'r mana ko'krakli qo'y ekan juda to'shik katta ekanda mana keyingi qo'chqorlarimiz mana sariq ekan bu ham buham yuz kilodan balandda bu hama yuz kiloni tepasidaman qirg'izistonnikimi bu ham qirg'izistonniki dumbai mana dumbasi beli bilan baravar bo'lib turibdi mana mana qo'yib yuboriliham bu ham bo'yni boqvat ekan bi buni kuraginechta buni to'rttami bu to'rt kurag mana yuz kilodan oshiq bu ham o'sha har kuni ertalab kechqurun to'rt kilodan o'sha yemni yeydi olmixta aralash keyin yemdan keyin quruq nima yeyekan an mosh tipalagini maydasini ana shu holatda boqilyapti buni ham ko'kragi juda katta ekan bularni isho summasini aytilmadi o'sha aloqaga chiqilsa isho oladigan akalarimiz yo ukalarimiz aloqaga chiqsa summasini aytishadi kelib ustida kelishamiz deyishyapti mana bu menimcha bu 3-chi martami kelishimiz syomkaga uchya to'rtinchi marta kelib syomka qilishimiz Ular <laughs> hammasi sotilib ketdi o'sha qo'y ishqozlari naslchilikka olib ketishgan <laughs> nomer kimnikini qo'yamiz bahodir kim <laughs> no, akam qani nomerni ayting <laughs> aka nomerni 90 lik 308 90 to'qsonlik uch yuz sakkiz nol to'qqiz no nol to'qqiz nol nol to'qsonlik uch yuz sakkiz nol to'qqiz nol nol a telefon qilinveradi mana shu nomer постоянно ishlaydi mobodo o'chik bo'lib qolsa nеdotuin bo'lsa sms tashlab qo'yilsa сразу aloqaga chiqishadi xohlasangiz mana qo'chqonlardan yemga tashalgandan tashaydigan şey naslchilikka bog'ozlardan ena boladan egizaklardan hammasidan bor qo'y boqmoqchi bo'lgan akalarimiz bemalol shu nomerga aloqaga chiqib uyga kelib ko'rsatib berishadi qanaqa qilib beriladi hammasini nechta akalarimiz ko'rib kelib uyga kelib ko'rib ketishgan boqishni qanaqa o'z ko'zimiz bilan ko'raylik deb bemalol kelaverslar akamizni bag'rlari keng unaqa sir sinoatni yashirib o'tirmaydi boricha shuni aytishadi nechta akalarimiz kelib nima qilishgan kim bu akamizda ko'ri nechtasi qo'yxonasi xonasi oldin qo'y boqishyapti hozir mana shu hurmatli obunachilar videolarimiz shuning bilan o'z nihoyasiga yetdi bu yerda yoshroq nimalari bor qo'chqorlar kichikmi bular yo'q ular qo'zi hali qo'zimi bu yerda besh dona bor bular qo'zi ikitasi tojik faroda ikkisi uchtasi qirg'iz sariqlari uchtasi sariqlari qirg'izistonda eikkitasi tojikistondak ekancqzu ana shuni mana qo'zisi o'sha ya. hichiqdiyumn mnsimicid ha ha. ana shu xuddi o'shani zotida manaua bo'yni uzun ekan buni ham mana yartirab no turibdi kimdir yoshrog'i kerak desa yoshrog'idan buni tagini a xuddi shunaqa ko'tarilgan man bu ja chiqsa bir qirq bir yarimga borib bormaydi bunaqasiga ikki metr beshta qo'y chiqqan mana shu yga ikkiga bir yarim metrga beshta qo'y bemalol turibdi polni ustida faqat mana chiroyli qilib ixchamgina qilib qilingan mana joydan unumli foydalanishgan ekan tepasiga mana o'tin bosib qo'yishgan pastida qo'yxona turibdi gap yo'q lekin o'sha omuqda mana shu usulda boqiladi sho'lxa birinchi navbatda kepa sechka bug'doyni mayda sinig'i sechka keyin yantagdi drablikadan chiqarilganni namlab turib soluqlarga berilar ekan mana soluqlar shuni yeyd ekan xuddi shuni ustiga pishgan makkani qo'shib turib qo'chqorlarga berilar ekan mana shu holatda ikki mahaldan hammasi yeydi ikki mahaldan yeb bo'lgandan keyin ertalab beriladi masalan bitta qo'chqorga ikki kilogramm berilsa shuni yeb bo'lgandan keyin orqasidan yeb bo'lishiga o'sha mosh poyamizni grabриkadan o'tkazib turib o'shani berilar ekan uni ham bir gde tо bir, bir yarim ikki kilogram atrofida beriladi juda quruq bo'ladi og'ir kelmaydi u yengil keladi yeyishiga qaratib beriladi mana soloqlarimzham xuddi shunaqa mana moshni poyalarini solib qo'yishari ekan keyin oldida suv berishadi oldida постоянно tuz turishi kerak tuz bo'lishi kerak mana shu holatda boqilar ekan xudo xohlasa kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz yoqqan bo'lsa layk bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring e'tiborlaringiz uchun rahmat keyingi ko'rishguncha o'zlaringzni ehtiyot qilinglar hammani uyida shunaqa qo'ylar bo'lsin ilohim barakasini bersin